GBC ga sofsavdo.com internet magazini o'z xaridorlariga Ramazon oyi ichida bepul dostavka va skidkalarni e'lon qiladi. Agarda sizni 10 yil ichida sochingiz to'kilib ketib chiqmagan bo'lsa, soqolingiz chiqmagan bo'lsa, bir oyda 10 kg semirmagan bo'lsangiz yoki bo'lmasam ozmagan bo'lsangiz, vitiligo psoriasis kasalliklari, tanadagi har xil oq dog'lardan foyda ko'rmagan bo'lsangiz, endi sofsavdodan pulingizni qaytarib olishingiz mumkin bo'ladi. Sofsavdo.com internet magazini Moskva, Sankt-Peterburgdagi o'z xaridorlariga uyingizgacha dastlabki bezplatli holatda xarid qilishingiz mumkin. Hozirroq telefon qiling, hamda Avtolar kanalini obuna qilib, dastlabki bezplatli xarid qiling.